Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining podpischilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda kabinali murabbiylarimizga keldi, benzinli. Hop. Ana ichlaridan tavzoqni bilib o'tib ketamiz, kabolodan. Tepada ventilyatorlar bor. Lyuklar bor, tablo bor, mana pechkachalar bor. Qish kunida hozir endi bundan buyog'i xudo xohlasa kuz salqin tushishni boshlaydi. O'shani hisobiga kabinali murabbiylarimizni olib kelyapmiz. Ashipkalari ham emas, yaxshisi ham bo'lib ketdi. Ana bu yoqlarga ham eshiklarni yopishni qarang, eshiklar jim, bunaqa yopilmaydi, jim. Oynalar polni qisib turibdi, ichkariga suv o'tib ketmaydi, sovuq kirmaydi. Balonlarimizni razmerlari 500 ga 12 balon, oldi ham orqa ham 5 ta shpilkali. Bitta mokri, hozircha bitta mokri va bitta ko'k rangidan keldi. Dalni bilinglar. Ishlaydi. Zanda kamerasi bor. Bort 1.35 ga 2.20. Chuqurligi 60 cm. Buni xohlaganlar ustidan qo'shimcha bort qilib yasab olishsa bo'ladi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, hali narxini chiqarganimiz yo'q. Xudo xohlasa, keyingi videomizda haydab narxlarini bilan aytib o'tib ketamiz. Yana xudo xohlasa, yana yangi benzinli murabbiylarimiz keladi, kabinali elektronli murabbiylarimiz keladi va skuterlarimiz keladi. Kelaverasizlar, Yusuf Moto hamisha sizning xizmatingizda arzon va sifatli narsalarni sotishda davom etadi. Har doimgidek biz Yusuf sizning xizmatingizdamiz va layklarni bosib banglab tashlaymiz. Kelaverasizlar. Mana bu yoqda mini traktorlarimiz bor. Bu yoqda ichkarida ham bizni texnikalarimiz ham bor. Viber ko'p, narxlari arzon, sifati zo'r. Kelaverasizlar.